Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Divanda sal nariroqdagi stol ustida Zilolaning sumkasi, 500 ming so'm pul, pichoq va o'sha Jalilni qo'lida ko'rgan qizil qo'l telefoni pachaqlangan holda yotardi. Zilola erining yoniga bir amallab borib, tiz cho'kib o'tirib, uning oyoqlarini quchoqiga olar ekan, "Men o'z boshimcha beaqlni kechira olsangiz kechiring." deya oldi xolos. Zilola, telefonda shunday gapirdingki, go'yo birortasi o'libdi degan xayolga bordim. Ishimni tugashiga hali bir soat bor. Tinchlikmi, dugonajon? Hovliqqancha, dugonasi tayinlagan kafega yetib kelgan Hafiza, stol ustida turgan fantadan shopqillatib ichib uning ro'parasiga o'tirdi. Zilolaning ko'zlari qizarib, qo'llari qaltirashidan bir narsadan qattiq istirobda ekani bilinib turardi. U dugonasini ko'rishi bilan yaqindagina ko'z yoshidan qurigan ko'zlarini yana yoshga to'ldirib, xo'rlanib yig'lab yubordi. Zilola, bo'ldi qil, yig'lamasdan bir boshdan gapirchi, nima, iching og'riyaptimi? Balki abortni? Yo'q, yo'q, Hafiza, hammasi yaxshi, sog'ligim joyida. Faqat Doston akam, Zilola so'zini oxiriga yetkaza olmay, yana piqillab yig'lashni davom ettirdi. Hafiza dugonasini yig'lab olsin deb, tergashni to'xtatib, sumkasidan ro'molchasini olib unga uzatdi. Hafiza, nega bunchalar baxtsizman? Dedi yig'i aralash Zilola. Gapir, dugonajon, nima bo'ldi o'zi? Nima, ering bilan urushib qoldingmi? Ish qilib abort uchun emasmi? Axir o'zing erim biladi degandingku. Yoki Doston aka ham qiliq chiqaryaptimi? Agar bilsang, o'zi hamma erkaklar bir gul. Nimalar deyapsan, Hafiza? Bu sen o'ylagan narsa emas. Doston akam ajoyib inson. Aqlli, bosiq, qayoqdagi gaplarni gapirib, bir zumda xulosa chiqarib qo'ya qolasan-da, dugonajon, deb Zilola har qanday vaziyatga o'ylamay, o'z farazlarini ishonarli qilib, gapirib yuboraveradigan dugonasini to'xtatdi. Bo'lmasa gap nimada? Yuragimni qon qilmay gapirsang-chi. Xullas, men Doston akamga loyiq emasman. Abort qildirganimga 3 kun bo'lgan bo'lsa, o'shandan beri kechalarim mitcha qoqmayman. U kishini ko'zlariga qaray olmayapman. Go'yo Doston akam hammasidan xabardor-ku, hammasini o'zimdan eshitgisi kelayotganday tuyulaveradi. Qiynalib ketdim. Vijdon azobida qoldim, dugonajon. Tushunmadim. Zilola, nimalar deyapsan? So'zlaringga qaraganda, abort qilingan bola Davron akadan emasdi demoqchimisan? Bundan chiqdiki, sen meni ham aldabsan-da, deb Hafiza yuzlarini qo'li bilan to'sib o'tirgan Zilolani qo'llaridan ushlab, ovozini balandlatdi. Yaxshiyamki, kafeda odamlar yo'q edi. Hafizaning g'azabini ko'rgan Zilola yig'ini to'xtatib, atrofga bir ko'z yugurtirib, dugonasining mushtga aylangan qo'llari ustiga qo'lini qo'yib gap boshladi. Hafiza, jahling chiqmasin, tushuntiray. Men bu sirni go'rimga olib ketaman deb o'ylab yurgandim. Esingdami? Men ajrashib kelganimda sinfdoshlar yig'ilishiga borgandim. O'shanda sinfdoshimiz Jalil meni uyimga kuzatib qo'ygandi. Keyinchalik uni go'ho ko'chada, to'y hashamlarda uchratadigan bo'ldim. Oldiniga bu tasodif bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Bir kuni qizimni bog'chadan olib kelayotgandim, Jalil mashinasida kelib yonimda to'xtadi. U qizim ikkimizni muzqaymoq yeyishga taklif qildi. Men yo'q demoqchi edim, ammo qizim sevinganidan mendan oldin mashinaga chiqib o'tirib oldi. Jalil qizim ikkimizni ko'nglimizni olib muzqaymoq olib yedirdi. Keyin qizimga turli o'yinchoqlar olib berib, uyimizga tashlab ketdi. Men o'shanda bu xolis, do'stona, sinfdoshlik munosabati deb o'ylagandim. Chunki uning yuzlarida samimiylikdan o'zga narsani payqamagandim. Navbatdagi sinfdoshlar yig'ilishi Hafizalarnikida edi. Ertaroq borib, dugonasiga qarashib qo'yish niyatida otlanayotgan Zilolani onasi to'xtatdi. Qizim, so'zlarimni o'zingga og'ir olma. Avvalo, seni bunday ko'yga tushishingda bizni otang bilan aybimiz katta. Yaxshilab surishtirmay seni turmushga berdik. Ammo
bu degani bundan buyog'iga o'z bilganingni qilaverishing mumkin degani emas. Qizim, sening ahvolingga tushgan, lekin keyinchalik baxtlari ochilib, turmushlari yaxshi bo'lib ketishgan ayollarni ko'pini ko'rganman. Oyjon, bu bilan nima demoqchisiz? Dedi Zilola vujudini qaltiroq bosib. Demoqchimanki, qizim, sen endi yosh bola emassan. Boshida eri yo'q juvonsan. Senga endi yosh u qari, erkak u xotin boshqacha nigoh bilan qarashadi. Seni ozgina nojo'ya harakating seni yomonotlik qilib qo'yishi mumkin. Qizim, avvalo o'zingni va oilamizni shanini o'ylab qadamingni bilib bos. Hali yoshsan, senga ham Xudoning aytgani bordir, qizim. Biz seni yaxshi ko'ramiz. Yig'ilishga borma demaymiz. Mayli, bor. Ko'nglingni yumshat. Faqat kech qolma, qizim. Qorong'uda yolg'iz yurishing yaxshi emas. Xo'pmi, qizim? Dedi ona izor Zilolani kuzatib qo'yar ekan. Zilola onasining nima demoqchi bo'lganini unchalik tushunmagandi. U onasining ikki yuzidan o'pib, erta qaytishini, undan xavotir olmay o'tirishlarini tayinlab uydan chiqib ketdi. Yig'ilish qizigandan qizirdi. Qizlarni hammalari turmushga chiqishgan, yigitlarni ba'zilari hali uylanishmagan edi. Qizlarni ba'zilari bazimga turmush o'rtoqlari bilan tashrif buyurishgandi. Jalil ham hali uylanmagandi. U bazimni boshidan oxirigacha Zilolaga iltifot ko'rsatib, uning atrofida gir aylanardi. Zilola yaqin o'tmishni yodidan chiqarib, tengdoshlari davrasida yayrab yashnardi. Ko'hlikgina juvon bo'lgan Zilola Jalilni ko'ziga boshqacha ko'rinib ketayotgandi. Quyosh botib, u yer bu yerdan chigirtkalarning chirillashi boshlaganda, sinfdoshlar birin-ketin tarqala boshlashdi. Jalil sinfdoshi Nurbekni yoniga chaqirib, qulog'iga bir nima deb pichirladi. Nurbekni vajohati o'zgarib, "Jalil, do'stim, shu ishingni qo'y. Rejang menga yoqmay turibdi. Har holda Zilola sinfdosh, qadrdonimiz bo'lsa", dedi Jalilni hovlining bir chetiga boshlab o'tib. "Ey Nurbek, hammasini rejalashtirib qo'yganman. Sen meni aytganimni qilsang bo'lgani. Hozir hammaning ko'z oldida ana bu qarindoshing Nazirani ham mashinaga taklif qil. U chiqsa Zilola ham chiqadi. Keyin Jalil aytganidek bo'ldi. Nazira Nurbekning tog'asining qizi edi. U Zilolalarni uy tomonga turmushga chiqqandi. Birga ketib olish niyatida Nazira va Zilola mashinaga chiqishdi. Nurbek mashina roliga, Jalil esa orqa o'rindiqqa o'tirishdi. Ular Nazirani uyga kelib to'xtashganda Nazirani eri eshik oldida kutib oldi. Jalil Nazirani eri bilan qo'l olib so'rashish niyatida mashinadan tushib, u bilan so'rashib, keyin orqa o'rindiqqa Zilolaning yoniga o'tirib oldi. Zilola uyga ketyapmiz deb o'ylagandi. Ammo Nurbek mashinani o'rikzor tomon burdi. "Nurbek, qayoqqa ketyapmiz, to'xtat", dedi Zilola kapalagi uchun. "Zilola, qo'rqma. O'rikzor orqali uyinglarga tashlab qo'yaman. Ozmoz ichganmiz. Katta yo'lda militsiya bo'lishi mumkin", dedi Nurbek qaltiroq ovozda. Jalil cho'ntagidan oldindan tayyorlab qo'ygan papirosga o'ralgan nashani tutatib, Zilolaga 3-4 marta pufladi. Ma'lum bir muddatga es-hushini yo'qotgan Zilola uylari oldida o'ziga kelganday bo'ldi. Elas-elas nima bo'lgani xayolidan o'ta boshlagan Zilolani vujudidan sovuq ter chiqa boshlagandi. Eshik oldida Zilolani bir ahvolda kutib olgan onasi nima bo'lganini sezganday edi. U bu noshud qiziga bir tomondan achinsa, ikkinchi tomondan unga nisbatan nafrati oshib ketayotgandi. Ona izor bir so'z aytmay, Zilolani qo'llaridan tutib xonasiga kuzatib qo'ydi. Ertalab onasi aynan shu holatni tushuntirishga harakat qilgandi. Zilola o'shanda onasini chindan ham tushunmadi yoki tushunishni istamadi. Qizining bu holatida esa unga biror narsa deyishning o'zi befoyda edi. Tuni bilan uxlamay, ifloslikka guvoh bo'lgan kiyimlarini bir tugunga tugib axlatga tashladi. Hirs qurboni bo'lgan vujudini yuvib, yangi ust-bosh kiyib, qayta-qayta kalimasini keltirib, o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lib shaylanib turgan Zilolaning yoniga chopqillab qizchasi kirib keldi.
kira solib, u onasining yuzlaridan o'pa ketdi. Oyjonim, men sizni sog'indim. Nega bugun men bilan yotmadingiz? Nega kiyinib oldingiz? Biror joyga boramizmi? Men ham kiyinaymi? Degan so'zlari hozirgina yorug' dunyo bilan vidolashaman deb qishloqdan kesib o'tgan katta oqin soyga yo'l olmoqchi bo'lib turgan Zilolani fikrlarini bo'lib yubordi. U qizini bag'riga bosar ekan, karaxt holga kelib qolgan bag'riga murg'ak qizining mehr va sog'inchga to'la tafti o'tayotganini his qila boshladi. Tuni bilan mijja qoqmay, Zilolani poylab chiqqan onaizor xonaga kirib keldi. Zilola qizini tashqariga chiqarib yuborib, o'zini onasining bag'riga otdi. U unsiz, to'lib toshib yig'lardi. Qizginam, hozir ko'nglingdan nimalar o'tayotganini bilib turibman. Yaratgan o'zi bergan joniga o'zi haqli qizim. O'z joniga qasd qilganing, unga qasd qilganing. Xudo xohlasa, qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Men seni qiynab, kechga nima bo'lganini so'rashim shart emas, qizim. Kechqurun tog'ang bilan gaplashdim. Seni bugun shaharda kutib oladi. Qizingni olganda shaharga jo'na. U seni sohang bo'yicha ishga ham joylab qo'yaman dedi. Yana o'ylamagin. Men seni uydan haydayotganim yo'q. Shunday qilsak yaxshi bo'ladi. Xo'pmi qizim? Balki o'sha yerda baxtingni toparsan. Birgina gapim. Buni senga ko'p aytganman. Yana aytaman. Sen hammani o'zingga o'xshataverma. Hamma sen kabi beminnat, ochiq ko'ngil emas. Bilasan, yaqin dugonang Hafiza ham eri bilan shaharga ko'chib ketgan. Juda zeriksang, u bilan bordi keldi qilib turasan. Bu yerga qaytma. Biz o'zimiz borib turamiz. Bundan bir necha yil oldingi sodir bo'lgan voqeani Zilola so'zlab berdi. Hoy iflos, nomard Jalil, shuning uchun ham yig'ilishga bormay qo'ygan ekansan-da. U iflos bo'lsa bemalol yuribdi. Har oy yig'ilishni kanda qilmaydi nomard. Mayli, u o'tgan ishlarni bugungi holatinga nima aloqasi bor Zilola? Dedi Hafiza. Bundan 3 oycha oldin tasodifan Jalilni uchratib qoldim. Bu uchrashuv men uchun chindan ham tasodif edi.